O'zbekistondagi eng ko'p yengil avtomobil qaysi viloyatda ekanligini bilasizmi? Bilmasangiz, hozir birgalikda bilib olamiz. Faqat kommentariyada janjallashish yo'q. Statistika ma'lumotlariga qaraganda 5-o'rnimizda 297305 ta avtomashina bilan Qashqadaryoqlar egallagan. 70 ta yuradiganlar bormi, jo'natib qo'yamiz. 4-o'rinda Farg'onaliklar egallagan. 354888 ta. Endi top 3-talikka o'tamiz. Top 3-taligimizda 3-o'rinda Toshkent viloyati turibdi. 414645 ta. Ko'pincha internetda shov-shuv qiladigan samarqandliklar 2-o'rinni egallagan. 417165 ta. 597931 ta. O'sha Toshkent shahri 1-o'rinda turibdi. Bundan ham qiziq ma'lumotlarni o'tkazib olmaslik uchun hozirdan bitta podpisatsiya bosib qo'yish esdan chiqmasin.